Eslaringizda bo'lsa agar перегородкani buzib mashhur bo'lib ketgan uy mana shu edi. Bobur aka, xudo xolasa uyingizni bitirdik. 92 kvadrat. 4 xona, 2 ta detskiy xohlagandingiz. O'sha 2 xonaligingizni agar adashmasam 2 xonalik edi boshiga kelganimizda. Ha, 2 xona. Ha, 4 xona qildik. Planirovkasini chizib turib, 2 ta sanuzor xohlagandingiz. Ikkalasiga ham unitar, uголок, rakinalar hammasini xohlagandingiz. Aytganingizdek bo'ldimi, u planirovkaga gapmikan yoki uni tera olishgami? Qanday taassurotlaringiz? Uni tera olishga ham, planirovka ham hammasiga gap. Chunki 92 kvadratdan 4 xona chiqarib, yana 2 ta tualet tamom sanuzor qilib chiqarish bu hammani ham qo'ldan kelavermaydi. Rahmat. Sifatga, ishlatgan materiallarimizga, srokka aytmayman, bilaman chunki aytganimizdan biroz kech qoldi, sabablarini ham sizga tushuntirdim. Перегородкаlar. Shunday. Перегородкаlarni eslaringizda bo'lsa agar перегородкani buzib mashhur bo'lib ketgan uy mana shu edi. Ha, shu. Перегородкasini keyin polni buzib turib, pishgan g'ishtdan qildik. Shuni hisobiga ham biroz sroklarimiz ham cho'zilib ketdi. Qilgan ishimizdan mamnunmisiz? Taassurotlaringiz, patkunch jimon qilaman deganlarga ikki og'iz tavsiyalaringizni aytib o'tsangiz agar. Tavsiya qilaman. Yaxshi. Endi vaqtimiz sal cho'zildi, lekin hech qanday ishga yugurmadik. Hammasi patkunch. Hech qanaqa xaridor bo'lgani yo'q. Hammasi normalniy. Mebellari, parda, gilam hammasi 100% ichida bo'lyapti. Ichida bo'lyapti. Hozir siz bilan ham ma'lum miqdorda dogovor qildik summaga. O'zingiz qilsangiz agar shu summaga chiqarmadi, nima deb o'ylaysiz yoki ortiqroq ketarmidi? Balki ortiqroq ketardi. Endi to'g'risi men bu birinchi uyim. Toshnusini bilmayman, lekin menga ma'qul. Rahmat katta. Shu remont ma'qul, shu summa ham ma'qul. Chunki men qilganlarni bilaman. Bundan ko'p ketganini eshitganman. Bundan ko'p ketgan. Bunaqa lekin men o'zim xohlagan effektni o'zim qilsam chiqara olmadim. Chunki men представлять qilgan narsa u o'sha boshqa narsa bo'lardi. Ha, o'zim remont qilsam o'zim ko'proq yugurardim deb o'ylayman. Tushunarli. Rahmat kattakon, bergan pullaringizga, vaqtingizga, hammasiga rozi bo'ling. Ishlaringizga rozi bo'linglar. Rahmat kattakon. Maydagina sizga sovg'amiz bor. Sizga rozi bo'linglar. Rozimiz. Maydagina sovg'amiz bor aka. Maydagina sovg'amiz bor bu kompaniyangiz nomidan. Rahmat. Sizga yaxshi kunlarga ishlating, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Rahmat kattakon sizga. Ishlaringizga rozi bo'linglar, mehnatlaringizga rozi bo'linglar. Rahmat kattakon. Men roziman sizlarga. Rahmat.